Nazaki. Oh. Ana jazzallar birovni ehsonga tushgan pulini yeb ketib tush, to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa kerak. Nimaga shuni gapirmayapsiz? Lak bosishmayapti-yu. Siz gapiring, xalq sizga ishonadi. Gapiring, gapiring, odamlar lak bosadi keyin. Do'stlar, bu mana jazzallar ko'ryapsizlar, biz Sardor ikkovimiz pul berganmiz, 10 ming dollar, 12 ming dollarmi? O'shandan ham 3 ming olibdi. Yana bir 3-4 tasidan olibdi. Bugun kechib kel Jasmin Transga mana shu videomni jo'natib qo'ylar. Jasmin Transda men profilni topolmayapman. Jasmin bilan biz yangi komanda ochdik. Mana shu ehsonchilarni, noto'g'ri yurganlarni sikag'ish degan komandasini ochdik. Bugun Jasmin bilan podpiska tashlab qo'y Jasmin. Bularni bugun sikamiz hammasini. Hammasini, men profilni topolmayapman. Ehsonni yemanglar. Akalar, qolgan ehsonchilarim sizlarni arqalayni yomon otli qilib qo'yapti. Qolganlar ham zo'ring akalar bor, opalar bor, ehson yig'ib beryapti, jonlari sog' bo'lsin. Bunaqa bittakda isqirtlar, haromlar shuni iplosli qilyapsizlar. Do'stlar, 1264 Gangster taksiga podpiska qilinglar, hamma foydalansin. Oltarada bugun Jasmin Trans bilan efir qilamiz. Adresa qo'yla, men topolmayapman.